Açkiga taqib olishdan maqsad nur o'tkazishi kuchli bo'lganligi uchun achkilar taqib himoya qilinadi. If you having problem, then we have to go like this. Shu holatda og'riq zonaga qo'yilar kerak lazim. Albatta, bu yerdagi birinchi o'rinda bir bemorlardan ham vrachlar oldiga kirganda birinchi o'rinda kimsan, nimasan demaydi, tomlarni kutib, operatsiya hamma yo'lda 100%gacha o'rgatyapti. Yashirib qo'ydigan sirlar ham qolmayapti ularda. Xolis inson sifatida Akash Healthcare klinikasini qanday baholaysiz? Xolis inson sifati faqat ro'y-ros gapmi, mana doktor sifatida. Assalomu alaykum obunachilar, mana Akash Healthcare klinikasiga keldik. Bu yerda fizioterapiya bo'limiga chiqdik. Bu yerda qanaqadir yangiliklar yoki qanaqadir skafandrlar bo'ladigan bo'lsa, reabilitatsiya bo'limida shularni ko'rib chiqamiz birgalikda. Shu yerda bemor bilan qanaqasizlar? Vrach bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum. Expression net technology. This is expression net technology to me. Sorry. Bu fizioterapiya aparati, elektrouchitoblarda qo'l oyoq tuyqlariga odamlarga nervlar o'tkazilishi uyg'otish maqsadida qo'llanadi elektroforez. Very benefit in tennis elbow. It's just cure. Plantar fasciitis. In these, it's really helpful. Well, laser technology again. Laser technology also vale. In modular again. Contrary again. And how to cure some modular again? What is the patient's message? Walking. Walking. You patient? No. Uzumda sineman. Aynan mana shu lazer apparati mana endi meditsinani unchalik tushunmish uchun Elmurod doktorimizdan iltimos qildim. Sizni sohiy shunga tushunasiz. O'zingiz bugungi videoda olgan ishtirok etib bering deb iltimos qilgandim. Avvalo Elmurod akaga rahmat. Excuse me, miss, what is your name? Doktor Prachi. Xo'p, aynan bizga hozir doktor Prachi Singha ham katta rahmat, sen ko'rmas, katta yordam beryaptilar. Aynan opamizga iltimos qilamiz, mana shu apparatni mana o'zimda sinab ko'raman. Since you have pain in this, okay, you having tennis elbow kicks. You having much pain since last week. Takolar kansi ko'yib turgan. Okay. No, it's okay. This is mine. This is yours. These are many wishes for various desires. These are many wishes for various diseases like tennis elbow. Like tennis. Plantar fasciitis. Bo'g'im og'riqlariga asosan qo'yilar ekan bu lazerni apparat. Mana haligi oyog'imga ham qo'yib bo'ladimi? Tizzasi, kni. For knee we mainly go with exercise. It is good but mainly for tennis elbow. For tennis is golden. Yes. Tizzasi, bo'g'imisi da golden siga qo'yib bo'ladi. Faqat mashinaga taqsak, buni achkiga taqib olishdan maqsad nur o'tkazishi kuchli bo'lganligi uchun achkilarni taqib himoyalanadi. Buni ziyon tomoni yo'q-a? Yo'q. This is like this. Okay. This is the connectivity. We have to press and this. And if you're having problem, then we have to go with like this.
Şu holatda og'riq zonaga qo'yilar ekan lazim. We have to wear this goggle because red rays come, that's why. Okay. Standart bo'yicha qo'yiladi. Okay. Bo'ldimi? Chi. Okay. Bu ochkilar taqilar ekanda himoya qilish uchun, chunki unda lazerni to'kilganda kuchli muddatda to'lqinli nuqtalarda kuchliroq to'k chiqadi. Ashna qisqa himoyalanish maqsadida bo'ladi. Xo'p, endi azizlar, kamerani yana o'zim olaman. Bu yog'ini yana Elmurod O'ktavich hamda opamiz birgalikda davom etishadi. Is there anything else about the treatment of strokes? Yes. Lekin juda xushmuomila doktorlar, ha? O'ta xushmuomila. Mana azizlar, bu yerda o'tkaziladigan Akash Healthcare klinikasida o'tkaziladigan. Nima ekan? Insultlar davolash standartlari bo'yicha qo'l ishlamagan odamlarda qo'l zarur. Biz o'zimizda oddiy balonchka foydalanamiz uning o'rniga. Bitta asosiy apparatlar bor ekan. Bu bolaga nima kasal bilan og'rigan bu bola? Patient having fever, then generalized weakness of body. Ah, bu sefer bola chekan, hozir o'zgarishlar qanaqa? Effect. Kollarını oyalanan şiddetlikten kaldır yapılarsa bakılarsa. His upper body is fine, but his lower body is not. Oldun bir ürünün parçası. Açacağız. Yes, lower limb is very weak. Bir ürünün parçası için yapılarsa kaldır yapılarsa. Az işleyip. Bana konuşuyoruz mümkün mü? Ola çağırdı bana. Uzları uşu bilgilengen joylarga bana. Her bitti zonaki alakıda bir taraf sabit doğrular kap çıkartıyor. Şunlar sana doğrular mı? Bu endi minyanı başkarış işte. This is for quads. You can sit and this way. Bu bizimizde teknoloji boyunca burada hani sportmenlerde çok önemli. Fitnesslerde burada. Fitness evlerimiz ayağımızda işler düşüyor. Bu asosan kaysi keserliyle? İnsulunda tıbbi keserlerde reyapakta konuşuyoruz. Kol. Ne? Yes? Hold. One. No. 3 sekund uşap durarken. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Good. Thank you. We have cycle, we have treadmill. Velomotor. Mhm. Yürüyüşçü. Degavi daroshka. Abuchi, manunisi umuman. Yani bu taramayga bir kısmını tortup basıp durardı. Odan taraf kutar durardı. Bitarsan da ikra kol bulamayınca divi aparat olsun. Mhm. Bunga yotib turib oyoqni oyoqga ko'taradi. O'zimizda fitness klublarda bor narsalar asosan, chunki bu yerda murakkab narsa yo'q. Bitta yangilik begovay daroshkani odamni ko'tarib qo'yib yurgizadigan yana yangilik. Nima bu yangilik? Bu narsalar ko'plarda bor, Oldiga.
Ha, 10 ta 10 ta. Ha, bilan turadi. Lekin men bitta narsasiga qaror qabul qildim. Doktorlarni hammasi xushmo'li qanaqa vaziyatda bo'lishdan qat'i nazar kulib mashinada qurgan shuningizga to'g'risi qaror qildim. Bu ham albatta bizda O'zbekistonda bo'lgan narsalar bir yil oldindan ko'rsatgan o'zlarini oldida gapirdim. Doktor Elmurodda ham shu narsa bor. Kelgan doktorga birinchi bo'lib kulib kutib oladi. Mana shu kulib kutib olishdan bu bemorni miyasiga zo'r ta'sir o'tkazadi. Bu aynan Akashka klinikasida fizioterapiya bo'limi, reabilitatsiya bo'limi. Ama doktor vermeyin. Aslında holat endi biz boshqa bo'limlarga o'tamiz. Hozir aynan Elmurodagan o'zidan eshitdim. Savol Elmurodagan o'ziga beraman. O'zini qiziqtirgan doktorlarni nevropatologlar oldiga kiryapti. O'zini yo'nalishi bo'yicha ko'ngil to'layaptimi bu doktorlarni? Albatta, bu yerdagi birinchi o'rinda bir bemorlardan ham vrachlar oldiga kirganda birinchi o'rinda kimsan, nimasan demaydi. Hisoblarni kutib, operatsiya bilan hamma yo'lni 100%gacha o'rgatyapti. Yashirib qo'ydigan sirlar ham qolmayapti ularda. Chunki 100% bemorlarni o'rgatishdan asosiy maqsad bitta kasallikni oldini olish ekan ko'proq bu yerda. Kasallik bo'lgandan keyin repetitsiya qilishdan kamroq ekan. Kasallikni oldini olib, tezroq tuzatish ekan. Shuning uchun yangi texnologiya apparatlar ko'proq operatsion yo'l kasallikni oldini olish maqsadida ekan. Ya'ni sentri shunchalik o'rcha rivojlanmagan ekan bu yerda. Reabsentri 3-4 yildan keyin bo'lgan bemorlarda kasallikni davolashni maqsadida qo'llaniladi. Kasallikni oldini olish bitta juda ko'p rivojlangani uchun bitta shunisi ham qiziqdim. Qaysi preparatlar, qaysi yangiliklar menga ko'proq yangilik oldim deydi. Birinchi o'rinda sizga rahmat, Murod aka. Ikkinchi o'rinda health cardni boshlig'i doktor Ashish Chaudhry. Chaudhryga ming bor rahmat deyman. Keyin mana misol Elmurod aka xolis inson sifatida ko'pchilik mana blogerlar klinikalarda reklama olish uchun keladi. Bu tan olish kerakda. Misol bitta reklama degandan keyin o'rtada mablag' degan narsa borda. Reklama baribir mablag'ga olinadi. Mana men misol birga keldik, nima maqsad kelish? Shu yerdan bir narsani o'zimiz uchun olib, shu borib vatandagi bemorlarimizda shu narsalarda tatbiq etish. Xolis inson sifatida Akash Healthcare klinikasini qanday baholaysiz? Xolis inson sifatida faqat ro'y-ros gapmi, mana doktor sifatida. Xolis inson sifatida bu yerda klinikada nimasini aytsam bo'ladi? Bemorlarni kutib olish va tashqaridagi bemorlarni davolash standartlari bo'yicha o'ta boy, anaqasi sifatida boy. Ong sifatida o'ta boy ekan. Bular tashqaridagi xalqni tashqaridagi yurish turishiga nisbatan ichkaridagi vaziyat o'ta boshqacha. Boshqa klinikalarga, ko'p davlatlarga borib ko'raman. Klinikalarga nisbatan bu yerda kasalliklarni davolash standartlari zo'r ekan. I tekshirish usullari juda ham zo'r ekan. Very good. Kelgan azizlar, bundan keyin videomizni kuzatinglar. Shaxsan Elmurod O'ktamovichga atalgan surpriz bor, buni o'zi xabari yo'q. Men aytaman sizga, Akash Healthcare klinikasi menga aloqaga chiqdi-da. Aynan Akash Healthcare klinikasini bosh administrator Mr. Amulyaga katta rahmat. Bizni bu Indiyaga yetib kelishimizga yaqindan yordam bergan, hozir O'zbekistonda filial Akash Healthcare klinikasining administrator Mr. Ankitga katta rahmat, doktor Ashish Chaudhryga katta rahmat. Bugun Indiyadagi oxirgi kunimiz. Bundan keyingi videoda aynan mana shu Akash Healthcare klinikasini doktor Elmurod uchun atalgan surprizlar bor ekan. Bundan keyingi videolarimizda qolasiz. Bu kelgan very good. Hozirga aytganingiz very good. Bundan keyingi videoda kuzatasizlar. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Biz qo'limizdan kelgancha biz yoritib boryapmiz. Inshaalloh qilayotgan ishlarimiz xayrli bo'lsin. Bu mana shu O'zbekistondagi aynan bemorlarimiz uchun bir foydasi tegsa biz shunday. Albatta, bu yerdan asosiy kelganimizdan maqsad bu yerdagi bilimlarni, yangi texnologiyalarni o'zimiz tiliga etsak o'g'irlab borib O'zbekistonda qurilish. Ana shu maqsadda kelganmiz bu yerga. Batta maqsad keks yoki murabba yeyish uchun emas. Bu yerda asosiy maqsad shu
medisinaga boy narsalarni o'g'irlab o'zimiz O'zbekistonga tatbiq etish. Asosan Farg'ona oblastida. Chunki men Farg'onada ishlayman, Farg'ona oblastida tatbiq etib, shu kasalliklarni boshqa davlatlarga chiqishni o'rniga o'zimizni davolab, o'zimizni tuzatish maqsadida bu yerga kelganmiz. Shu maqsadimizga yo'l xolasa erishyapmiz, ko'p mehmonlarga o'rganyapmiz. Endi orada 3 kun bo'sh kun bo'ldi. Orada 26 kuni holidaydi. Mustaqillik bayrami bo'ldi, dam olindi, majbur bo'ldik, dam olib yotib qolmadik-da, aylanish uchun chiqdik. Orada shanba bozor bo'lib qoldi. Albatta har bir insonning orzusi Indiyaga kelgandan keyin Agra Tojmahalga ko'rish. Shuning uchun biz o'sha dam olish kunlari borib, shu yerlarda dam olib, biz yoritishga harakat qildik. Undan tashqari kunimiz aynan mana shu klinikada shu bir narsani miyaga o'g'irlash hamda borib o'zimizni O'zbekistonda tatbiq etish bemorlarimiz uchun albatta. Avvalo menga hamkor bo'lgan Elmurod O'xtamovichga ham katta rahmat. Qo'llab turinglar. Azizlar, Doktor Elmurod degan yangi kanal ochildi. Shuni unutmanglar. Doktor Elmurod deb yozsalaringiz, Elmurod akam kanallari chiqadi YouTube'da. Shu Doktor Elmurod bilan juda ko'pchilik qiziqyapti. Shaxsan lichkamga chiqib ham so'rashadi, Doktor Elmurodning nomerini bering, mana o'zingizga ham telefon qilishyapti. Bemalol kanallarga o'tib, obuna bo'lib, shu qilayotgan ishlarini o'z kanallariga yoritib boradilar. Doktor Elmurod kerak bo'lsa, telefon nomerlari ham o'sha kanallarda bor. O'tinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Sağ olunlar, selamet olun, itibar için rahmet.